12 avtomobiliga 4 million 900 ming so'mga original jihozlari bilan 90 talik gaz balon, metan gaz установка qilib berildi. Original jihozlar bilan супер мега скидка narxida, xudo xohlasa, qo'yilgan jihozlar bilan qisqacha ravishda tanishtirib o'tamiz. Narx tushgani bilan sifat bizda har doim birinchi o'rinda turadi. Блок управления STAG GoFas 200, original Polshada ishlab chiqarilgan блок управления установка qilindi. Форсунка miz Real, итальянский форсунка установка qilindi. Buni endi nimaga подделка si ham xuddi shuni o'zidan bo'ladi, faqat narxi подделка si 7 dollar, originali 27 dollar turadi. Shunga qarab ehtiyot bo'lib, narx navoga e'tiborli bo'lishingizni so'raymiz. Reduktorimiz Action kompaniyani X reduktori bilan установка qilindi. Kimga shunday sifatli va tezkor va ishonchli xizmatlar kerak bo'ladigan bo'lsa, pastda nomer qoldiramiz, bemalol aloqaga chiqishingiz mumkin. Bu videoni gaz qo'ydirmoqchi bo'lib yurgan do'stlaringizga albatta yuborib qo'ying, inshaalloh manfaatli bo'ladi.